Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun siz bilan Chirchiq davlat pedagogika universiteti boshlang'ich ta'lim metodikasi kafedrasi o'qituvchisi Davlat va Munisa Aminova birgalikda darsda bo'ladilar. Demak, bugungi mavzuyimiz miqdor tushunchasi va uning turlari, skalar miqdorlarning asosiy xossalari, miqdorlarni o'lchash tushunchasi ekan. Demak, rejamiz bugungi mavzuyimiz bo'yicha miqdorlar haqida ma'lumot, miqdorlarning xossalari, miqdorlarni o'lchash tushunchasini ko'rib chiqar ekanmiz. Matematikani turmushga tatbiqi ko'pchilik hollarda ikkita masalaga olib keladi. Chekli to'plam elementlarini sanash, miqdorlarni o'lchash. Biz miqdorlarni o'lchashga to'xtalamiz. Bizga ma'lumki, miqdorlar bilan o'quvchilarni tanishtirish boshlang'ich sinflarda boshlanadi. Ular uzunlik, yuz, tezlik, narx, hajm kabi miqdorlar to'g'risida tasavvurlarga ega bo'lishadi. Miqdorlar bu aniq obyekt yoki hodisaning maxsus xossalaridir. Masalan, ularning oraliqqa ega bo'lish xossasi uzunlik deyiladi. Miqdorlar bir jinsli va turli jinsli miqdorlarga ajratiladi. Bir jinsli miqdorlar biror to'plam elementlarini ayni bir xossasini ifodalaydi. Masalan, uzunlik desimetr, santimetr, metr. Turli jinsli miqdorlar esa obyektlarning turli xossalarini ifodalaydi. Masalan, bu yerda 100 massa turli jinsli miqdorlar, uzunlik 100 massani oladigan bo'lsak, ular turli jinsli miqdorlarga kiradi. Miqdorlar quyidagi xossalarga ega ekan. Har qanday bir jinsli ikki miqdor taqqoslangach, bir jinsli miqdorlar uchun katta, kichik va teng munosabatlari o'rinli. Bir jinsli A va B miqdorlar uchun quyidagi munosabatlardan biri o'rinli bo'lar ekan. Demak, A B'dan katta bo'lishi mumkin, A B'dan kichik bo'lishi mumkin yoki A va B miqdorlar teng bo'lishi mumkin. Masalan, uchburchakning ikki tomoni uzunligining yig'indisi uchinchi tomoni uzunligidan katta. To'g'ri burchakli uchburchak istalgan katetining uzunligi gipotenuza uzunligidan kichik. Parallelogram qarama-qarshi tomonlari uzunliklari teng. Bir jinsli miqdorlarni qo'shish mumkin. Qo'shish natijasida yana bir jinsli miqdorlar hosil bo'ladi. Boshqacha aytganda, A va B bir xil jinsli miqdorlar uchun A plus B miqdor bir jinsli aniqlanadi va u A va B miqdorlarning yondisi deyiladi. Masalan, A B kesmani, B B C kesmani uzunligi bo'lsa, u holda A C kesmaning uzunligi mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Chizmada ko'rsatilgan pastda AC kesmaning uzunligi AB va BC kesmalar uzunliklarining yig'indisiga teng bo'ladi. Miqdor haqiqiy songa ko'paytiriladi. Natijada shu jinsli miqdor hosil bo'ladi. Boshqacha aytganda, har qanday A miqdor va har qanday nomanfiy haqiqiy son uchun yagona B shunday miqdor mavjudki, B barobar X ko'paytgan A miqdor o'rinli. B miqdor A miqdorning X songa ko'paytirish deyiladi. Masalan, AB kesmaning A uzunligini x teng 3 ga ko'paytirilsa, ya'ni AC kesmani 3A uzunligini hosil qilamiz. Mana bu yerda ham quyida chizma ko'rsatilgan, demak, A uzunlik AB kesmani uzunligi A bo'ladigan bo'lsa, u holda AC uzunligimiz undan 3 marta katta, chunki o'sha AC kesmada AB kesmadan 3 ta joylashadi. Bir jinsli miqdorlar ayriladi. Bu yerda miqdorlar ayirmasi miqdorlar yig'indisi orqali aniqlanadi. A va B miqdorlarning ayirmasi deb shunday C miqdorga aytiladiki, uning uchun A teng B plus C tenglik o'rinli bo'ladi. Masalan, AC kesmaning A kichik A AC kesmaning kichik Bimiz AB kesmaning uzunligi bo'lsa, BC kesmani uzunligi AC va AB kesmalar uzunliklarining ayirmasiga teng. Bu yerda ham mana chizma orqali ko'rsatganmiz. Demak, AC kesmadan olib tashlayapmiz. BC kesmani natijada AC qoladi. Yoki teskarisiga bajarib ko'rishimiz mumkin. AC kesmadan AB kesmani olib tashlasak, BC kesmani uzunligi qolar ekan. Bir jinsli miqdorlar bo'linadi. Bunda bo'linma bir jinsli miqdorlarni songa ko'paytmasi orqali aniqlanadi. Bir jinsli A va B miqdorlarining bo'linmasi
deb shunday x nomanfiy haqiqiy songa aytiladiki, uning uchun a teng x ko'paytgan b tenglik o'rinli bo'ladi. X son a va b miqdorlarining nisbati deyiladi va x teng a bo'lingan b ko'rinishda yoziladi. Masalan, a si kesmaning uzunligi a b kesma uzunligini nisbati 3ga teng. Ya'ni mana bu yerda a si kesma uzunligimizda a b kesmadan 3ta joylashadi. Miqdorlarni o'lchash tushunchasi. Miqdorlarni taqqoslash bilan ularni teng emasligini aniqlashimiz mumkin. Ammo taqqoslash yo'li bilan aniq natijaga ega bo'linmaydi. Shuning uchun miqdorlarni o'lchash zarur. Miqdorlarni o'lchash natijasida ma'lum sonli qiymatga ega bo'linadi. Ta'rif: agar a miqdor berilgan va y miqdor birligi tanlab olingan bo'lsa, u holda a miqdorni o'lchash natijasida shunday x haqiqiy son topiladiki, uning uchun a teng x ko'paytgan y bo'ladi. Bu x soni a miqdorning y miqdor birligida sonli qiymati deyiladi. Bu ta'rif simvolik ravishda quyidagicha yoziladi: x teng m y asosiga ko'ra a deb yozamiz. Ya'ni y o'lchov birligini miqdor birligi qaysi miqdorda o'lchayotganligimizni bildirar ekan. Ta'rifga asosan istalgan miqdorni biror son bilan bu miqdor birligini ko'paytmasi shaklida tasvirlashimiz mumkin. Masalan, 5 santimetr teng 5 ko'paytgan 1 santimetr. Ya'ni 5 santimetrning ichida 1 santimetrdan 5 ta borligini bildiradi. 2 kilogrammni, demak, 2 ko'paytgan 1 kilogram ko'rinishida, ya'ni bu yerda biza o'lchov birligi sifatida mana birinchisida santimetrni olayotgan bo'lsak, keyingisida kilogrammni, og'irlik o'lchov birligi bilan ko'rsatib beryapmiz. Miqdor va miqdorni songa ko'paytirish ta'rifidan foydalanib, miqdorning bir birligidan boshqasiga o'tishni ko'rsatish mumkin. Masalan, 2 kilogrammni grammlarda ifodalash mumkin. 1 kilogram 1000 gram bo'lgani uchun 2 kilogram 2 ko'paytgan 1000 gram shaklida yozib tushuntirishimiz mumkin ekan. Miqdorlar ham ikki xil bo'lishini eslatib o'tish kifoya. Demak, miqdorlar qanday miqdorlar? Demak, bitta sonli qiymat bilan to'la aniqlanadigan miqdorlar skalar miqdorlar deyiladi. Bunga uzunlik, yuz, hajm, massa misol bo'la oladi. Son qiymati va yo'nalishi bilan to'la aniqlanadigan miqdorlar vektor miqdorlar deyiladi. Bunga tezlik, kuch, tezlanish, maydon kuchlanganligi kabilarni ko'rsatishimiz mumkin. Demak, biz musbat skalar miqdorlarni qaraymiz. Skalar miqdorlar quyidagi xossalarga ega. Agar a va b miqdorlar y miqdor birligida o'lchangan bo'lsa, a va b miqdorlar orasidagi munosabat ularni sonli qiymatlari orasidagi munosabat kabi bo'ladi. Ya'ni a teng b bo'ladigan bo'lsa, u holda m y asosiga ko'ra a, m y asosiga ko'ra b, ya'ni boshqa bir o'lchov birligiga o'tganimizda ham ularning qiymatlari teng. Xuddi shunaqa a katta b, a kichik b holat uchun ham boshqa bir xil o'lchov birligiga kichkinaroq miqdorlarga o'tadigan bo'lsak, ularning qiymatlari o'zgarmaydi. Masalan, agar ikki kesmani uzunligini a b teng 8 cm, s d 5 cm deb olsak, u holda a b kesmani uzunligini s d kesma uzunligidan katta deymiz. Chunki son qiymati jihatdan o'lchov birliklari ikkalasi ham santimetr bo'lganligi uchun 8 5 dan katta ekanligini tushunishimiz mumkin. Agar a va b miqdorlar y miqdor birligida o'lchangan bo'lsa, u holda a plus b yig'indining sonli qiymatini topish uchun a va b miqdorlarining sonli qiymatlarini qo'shish yetarli. Masalan, 15 metr a 15 metr, b 8 metr bo'lsa, demak, a ga b ni qo'shadigan bo'lsak, 15 metr plus 8 metr deb yozishimiz mumkin, yoki 8 ga 15 ni qo'shib turib, birdaniga o'sha o'lchov birligimizni metrni yozib qo'yishimiz mumkin ekan. Agar a va b miqdorlari uchun b teng x a tenglik o'rinli bo'lsa, a kattalik y kattalik birligida o'lchangan x musbat haqiqiy son bu yerda o'lchangan. U holda bu miqdorlarning son qiymati y birligida topish uchun x sonini m y a soniga ko'paytirish yetarli ekan. Ya'ni b barobar x ko'paytgan a, u holda m y b, demak, teng ekan x ko'paytgan m y a ga.
Demak, mavzumuz tushunarli bo'ladigan bo'lsa, hurmatli tinglovchilar, o'zingizni tekshirib ko'rishingiz uchun mavzu yuzasidan o'zini tekshirish uchun savollarni beramiz. Muxtorlar deganda nimani tushunasiz? Muxtorlar qanday xossalarga ega? Bir jinsli turli jinsli muxtorlarni tushuntiring. Muxtorning sonli qiymatiga ta'rif bering. Skalar va vektor muxtorlariga ta'rif bering. Muxtorlar yig'indisi va muxtorni songa ko'paytirishga ta'rif bering. Misollar yordamida tushuntiring. Demak, mana shu o'z-o'zini tekshiruvchi savollar orqali siz bu darsimiz yuzasidan nimalarni bilishingiz kerakligini, demak, nimalar o'rganishingiz kerakligini bilib olasiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.